yırtta tuğuluş buldu. İki gün mabayında sistem hiç olmadı. Kadını götür almayı cüde çözülü yotken idi. Yani tuğulgen bu son. Bir yetti o yeri, yani yarım tası kirledi bunu. Ona... Avukat getirlerse başlarına birbirine süzüp koyardı. Şunun hesabına yırtta tuğuluş buldu bunu. Kocalı gidi buzok tuğulsa ki yırtta yotup koladı, kolda bokadı, turadı gene turadı, turmaydı gene turmaydı. Ya ana şüphe etti ki dastimde optırıp 2 mililitre hacimde gün aralatı kırptırsa bana netice. Nasıl sigaranı çıkardı görüşü yetti oylumda onası bölüp sondan aldı. Bana bunlar preparat köp idi. Şu koganı hem ölüp getiyordu burada. Kozok mollarda ot diyenden ki, kozok sonlu mollarda. Bunlar bir keserlik yok, kateri bunu boşluyordu. Lime bilen toktatkeni izleyedin ve kanaka keserlik yedi. Birinci oranda pneumoniye, buzağlarda temperaturan kütarlış, nefes alış tizimi de yeter. Buzoğlar juda qiyin. Mana shu ko'rib turgan buzoğlaringiz qancha 70% o'rnidan tura olmasdan yotib qolgan edi. Shu tuyoq bo'g'im sohasida yaralar paydo bo'ldi. Yaralar paydo bo'ldi. Og'iz tillarida yara paydo bo'ldi. Og'iz tillarida yara paydo bo'lib, ovqat yeya olmasdan immunitet tushib ketib, juda qiynaldi. Mana shu yerga o'zi kartinka chiqadi, o'sha kasallikni biladigan biladi. O'sha kasallikni sotishda aytam o'zlarini metodlarini aytib o'tib ketildilar. Qanaqa dorilarni qo'llaganlar? Bu kombinatsiya sifatida qaysi dorilardan umumiy ravishda foydalanganlar? Barchasini o'zlari aytib o'tib ketadilar. Bizga bu jarayonda birinchi eng katta foydasi tekkan preparat bu Dastim immunomodulyator desa ham bo'ladi. Dastim preparatidan so'ng buzoqlarda oldinga rivojlanish, o'zini holatini qayta tiklanishi juda zo'r, normal emas, zo'r holatda bo'ldi. Dorini qo'llaganingizdan keyin nechinchi kundan boshlab o'lim to'xtadi? Tak. 3-chi kun. Ularga qo'llagan preparatlarimizdan birinchi o'rin enrofloxatsin. Da. Yoniga qo'shimcha vosita sifatida Flunex. Da. Bu yoqda o'sha hozir qahramon desak ham bo'ladi. Dastim preparatı uchalasi birgalikda juda zo'r effekt berdi. 3 xil dorini qo'lladi. Dexametazon Dastim preparatı chiqquncha qo'llagan joyimiz bo'ldi. Buzoqlarni og'ir holatga tushirib qo'ydi. Xo'p, yana nimani olib chiqamiz? Bu yerda sigirlarga misol qo'llagansiz, payti kelsa, kezi kelsa tuyoq kasalliklarini regeneratsiyasida qo'llayapman dedingiz o'zingiz. Boyagi ish boshqaruvchingizdan agar ketib qolmagan bo'lsalariga rasmini tashlab bersalar, o'sha hozir buqani boshida turibdi bitta buqani, tuyog'ini yaxshilab nima qilib, tarab, chiroyli qilib 40 kunda 100 nechi kilo dedilar? Ropparasi 102 kilo qo'shdi. 40 kunda. Tirik vazniga. Tirik vazniga 102 kilo qo'shgan novoz. Tuyoq. Men buzoq ujama 80% o'ladi deb o'ylagandim. Ey mana qorangiz. Bularda qanaqa kasallik kechyapti buzoq? Bularda ham shu oshqozon ichak tizim buzilishi, ich ketish, dezinteriya, entrit, hamda pnevmoniya, shu kabi kasalliklar juda ko'p uchradi. Ko'rib turganingizdek, mana shu Dastim preparati hamda probiotiklardan so'ng buzoqlar yaltilib o'z holatda saqlab qolindi. Birinchi marta menga telefon qilgan paytingiz shu buzoqlar bilan telefonda aytganingiz. Qo'ylarga ishlatganman dedingiz. Qo'ylarda qaysi kasallikni ishlatdingiz? Qaysi jihatdan to'xtatib qo'ydi o'sha kasallikni? Chiqamda bahor oylarida uchraydigan shu zax tushishi, shudring, qirov tushishi natijasida qo'ylarda o'tkir intratoksemiya, oshqozon ichak funksiyasini buzilishi, kuchli entrit, dezinteriya holatlarida qorin bo'shlig'ida suv yig'adi. Qorin bo'shlig'i hamda ingichka ichaklar yallig'lanish holatida Dastim preparati doktor top olmasdan, mollarim daladaydi, uchastka doktori kelib ketibdi. Nima qilsam? Nadulyarni dermatitga mollarim emlata olmay qoldim. Bitta molni hozir lecheniyasiga o'rtacha hisobda 800 ming 900 ming rasxod ketyapti. Xizmat haqqi olmayapti. Xizmat haqqi preparatlari bilan. Demak, eng oddiy holatda mana immunoforni men endi mollarimga ishlatib, telefonda aloqa qilasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bilmayman, juda ko'p gapirib yubordim bu safargi videoda. Erinmasdan suhbat qiziq bo'ldi. Erinmasdan tomosha qilasizlar degan umiddaman. Mana shu ko'rib turgan buzoqlaringiz 2 sutka oldin tug'ilgan 7 oylik chala.
Doktorlar işte. Yatıp mı? Sütamı mı yatkaya mı da doktor aga? Bu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Peki. Sağ olasın. Sertimizin. Assalamu alaikum. Roma Vitus kanalı kuzatımcıları. Bizler sizler için Toshkent vilayeti Böket Umanı'na taşrif verdik. Bir yerdeki uşa Bibinor firması ki karşılığı doğrulardan neticeleri bilen tanış maksatlı. Yemin ol uça. Abdullah Bakan bizler gibi 2 ay oldu. Telefon kıyandılar. Adaşmasa mı? 2 ay çabuk oldu gepleşkenimiz gibi. 2 ay oldu. Telefon kıyandılar. Uzlarına uça. Karaydıgen. Firma kocalıklar gibi taklif kıyandılar. Manşehir'de olsa bir enketin neticeleri bilen bizler de tanıştırıp otup ketadılar. Bu okulası. Buzoğlu mu bakan derken? Bu buzoğumuz 7 aylık boğazlık payıydı. Ona su tuğup koydu. Yırta tuğuluş buldu. 2 gün mabayında sütem hiç olmadı. Kadını götür almayı cüde çözülü yotkenliydi. Kevşe dastin preparatını ozu kullanması boyunca yaş hayvanlarının haftasını birinci haftalığı da yok, hayatını birinci haftalığı da yok deyilgen joyga asoslangan holda ben bunge 2 gram 2 mililitre nima da kulladım. 2 gram tak. Uzağı 15-20 saatten kim uzağı oradan durup iştahı zor bana anasını verseyiz az yiyip koyar. Görüşleriz mümkün neticeni. Bundan taşıları bu hocalığında doktor hakemiz cüde katta neticelerde erişkenler doğru hastalarını kullanıp durgen kolatlı. Ozu birma bir hocalıkta aylanım. Bir cüde katta hocalık. Videonun okuru geçti tam ucu kılığında özlerizde gerekli faydalı malumotlarda yığı olasılar. Zarışım gitti taşkarı ya. Bunu ozu bitti sebebini ayıtma ötüp geçeceğiz. Bana bu yan ozu bugün tuğulgen bu zoğa bana bu. Yangi tuğulgen bu zoğa. Bir yetti oydu yani yarım tası kirledi bu. Onası travma sababı biliyor musun? Bir de şoklap koyduken de yotken deyiz ama turtken turtçu sababı da ilk vakti durup koydu. Avukat getirlerse başlarına birbirini süzüp koyardı. Şunu hesabına yırtı toğuluş mu oldu bunda? Akbolu cüde yakışı, buzoğdu. Özü köpçelik biladı, uyudu. Şu kocalı gidi buzok toğulsa ki yırtı yotup koladı, kolda bokadı, turadı gene turadı, turmaydı gene turmaydı. Ana şüphe etti, ana şüphe etti. İşte dastinde oturup 2 mililitre hacimde kün aralatı kıptırsa bana netice. Netice. Videonun ayet kenarında boşdu. Oxir geçe tomosha qilsangiz, turli xil natijalar bor, turli xil o'zingizni qiziqtiradigan savollarga javob olishlaringiz mumkin bo'ladi. Xo'jalikka kelgan paytimiz aytdingizki, yuring, birinchi mana shu yerga olib keldingiz bizlarni. Nima, video qiziq bo'lishi uchun 7 oylik buzoqdan boshlab ko'rsatdim. Mana bular bir baravar ko'p edi. Shu qolgani ham o'lib ketyotuvdi. Avgust oyida bu tarafta boya o'zi kadrda chiqadi. Qozoq mollarni olib kelgandan keyin qozoq sonli mollarni bunlar kasallik yuqib, patere bo'lib boshlayotgandi. Nima bilan to'xtatganingizni ayting va qanaqa kasallik edi? Buzoqlarda asosan ommaviy ravishda boshlandi. Yoppasiga ketish. Birinchi o'rinda pnevmoniya, buzoqlarda temperaturaning ko'tarilishi, nafas olish tizimida yo'tal. Buzoqlar juda qiyin. Mana shu ko'rib turgan buzoqlaringiz bir qancha 70% o'rnidan tura olmasdan yotib qolgan edi, ha. Bunlar önce ketiş arafası deydi o çöpten. Lekin asosan ne mi böldü? Pneumonia ikinci cihat ne mi böldü bu yani? Şu tüyak boğum sahası da yaralar payda oldu. Yaralar payda oldu. Ağız tıllarda yara payda oldu. Ağız tıllarda yara payda oldu. Avukat yolmasından immunitet düşüp getirip cüda kıynaldı. Şehir gözü kartinke çıkardı o şey kasallıktı. Beladigen beladı. O şey kasallıktı. Uzat işte hakem uzlarını, metodlarını ayıtıp ötüp getirdiler. Kanaka doğrularını kolla gelmek. No, kombinasyon sıfattı. Kayısı doğrulardan umumi ravişte faydalanırlar. Barçasını özler ayıtıp ötüp ketadılar. Hop, nima doğrularını kullanırız. Allah'a bakıyor. Bizge bu jarayonda birinci en katta faydası tekken preparat bu Dastin immunomodulator deseyim boladı. Dastin preparatının son buzoqlarda oldinga rivojlanish, o'zining holatini qayta tiklanishi juda zo'r, normal emas, zo'r holatda bo'ldi. Nima deymiz endi? Dorini qo'llaganingizdan keyin sizga savol yordam bera olaman. Dorini qo'llaganingizdan keyin nechinchi kundan boshlab o'lim to'xtadi? Tak. 3-kun. 3-kundan boshlab o'lim to'xtadi. Dastim de mana 1-kun qilindi, 2-kun tanaffus, 3-kunda uje boshini qo'ygan, yonboshlab yotgan, yoq-yoq xullas, mazasi qochgan, uje qaddini ko'tarib, ovqatga talpinib, ancha o'zgarish ko'zga ko'rindi. O'zi auditoriya odamlarni bilasizku, har xil nima qiladi, fikr bildiradi. O'shanaqa fikrlar bo'lmasligi uchun aytib o'tib ketsangiz,
bitti dastimni uzamaz. O immunitetni ko'tarib beradi. Ikkilamchi infeksion o'ldirishga, virusga qarshi va organizmni stimullash, og'riqsizlantirish kabi narsalarni tashkil qilish uchun qaysi dorilardan foydalandingiz? Nomba-nom aytib o'tib ketaylik. Yo'q. Birovni qoralasmas, birovni oqlasmas. Qo'llagan dorizni aytib, nomi bilan aytib o'tib ketaylik. Xalqqa manfaatli bo'lsa biz undan xursandmiz. Birinchi qoldirib ketamiz, gapingiz bo'ldi. Past nomingizni qoldirib ketamiz. Ko'pchilik o'sha Toshkent viloyati bo'ylab veterinar vrach so'raganlar uchun mana men bu kishi bilan hozir videoni syomka qilishdan oldin suhbat o'tkazdim. Bu kishini bilimlarim uchun uveringman. Nomerlarni qoldirib ketaman. Bemalol aloqaga chiqasizlar o'zlariga. Mana shu territoriyada bo'lsa agar Bo'ka, To'ytepa va sizga yaqin tumanlardan agar chiqishsa agar do'qolasa yordamingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Bemalol. Endi dorilarni gapirib o'tib ketyapti. Bularga qo'llagan preparatlarimizdan birinchi o'rinda Enroflaxatsin, yoniga qo'shimcha vosita sifatida Flunex. Bu yoqda o'sha hozir qahramon desak ham bo'ladi. Dastin preparati. Uchalasi birgalikda juda zo'r effekt berdi. Uch xil dorini qo'lladingiz. Dexametazon ham shunga o'xshash dorilarni qo'llamadingizmi? Gormonal preparatlar. Dexametazon Dastin preparati chiqquncha qo'llagan joyimiz bo'ldi. Buzoqlarni og'ir holatga tushirib qo'ydi. Da, u suv yug'ish xususiyatiga ega, organizmni suv yig'adi. Bir xilgi joyda kerak, bir xilgi joyda kerak emas u dori. Bir tarafdan ham to'g'ri qilgan ekanasiz. Uchun o'pka bilan bog'liq bo'ldimi? Dexametazon sal kamroq ishlatish kerak. Mana shu metod. Xo'p. Yana nimani olib chiqamiz? Bu yerda sigirlarga misol qo'llagansiz, payti kelsa, kezi kelsa, tuyoq kasalliklarini regeneratsiyasida qo'llayapman dedingiz o'zingiz. Boyagi ish boshqaruvchingizdan agar ketib qolmagan bo'lsalar, agar rasmni tashlab bersalar, o'sha hozir buqani boshida turibdi bitta buqani, tuyog'ini yaxshilab nima qilib, tarab, chiroyli qilib, 40 kunda 100 nechi kilo dedilar? Roppa-rosa 102 kilo qo'shdi. 40 kunda. Tirik vazniga. Tirik vazniga 102 kilo qo'shgan novoz. Tuyog'ini remont qilib, doridan qo'llab, hamma joyini joy-joyiga qo'ygandan keyin cho'loq buqa oyoqni qo'yib 102 kilo jiboy vez olgan. Qo'ylardagi natijangizni xudo xolasa ko'rsatib, tushuntirib o'tib ketasiz bizlarga. Qani qo'yxonaga qarab ketdik. Qo'yxona bu yoqdan yaqin. Mana buzoq ujama 80% o'ladi deb o'ylagandim. Ey mana qorangus. Mana bu ham. Bularda qanaqa kasallik kechyapti bu buzoq? Bularda ham shu oshqozon, oshqozon ichak tizim buzilishi, ich ketish, dezinteriya, entrit, hamda pnevmoniya, shu kabi kasalliklar juda ko'p uchradi. Ko'rib turganingizda mana shu Dastin preparati hamda probiotiklardan so'ng buzoqlar yaltillab o'z holatda saqlab qolindi. Ma'lum kasaldan keyin dard chekib sal, badani nima bo'lib, ariqlab endi o'ziga kelayotganligi ma'lum buzoqlar. Men bu buzoqni bu o'lib qolsa kerak deb o'ylardim. Ketdi deb o'ylardingiz. 80% ishonch yo'qolgan edi bunga. Buzoqlar tetik, mana uje yeb, ham sut ham yemadi-ya bular. Qo'shimcha ravishda. Xo'p, Abdulohobaga qo'ylardi. Birinchi marta menga telefon qilgan paytingiz shu buzoqlar bilan telefonda aytganingiz. Qo'ylarni ishlatganman dedingiz. Qo'ylarni qaysi kasalligida ishlatdingiz? Qaysi jihatdan to'xtatib qo'ydi o'sha kasallikni? Qo'ylarda mana hozir uje boshlanish mavsumi bo'ldi. Mavsumiy kasalliklardan kuz hamda bahor oylarida uchraydigan shu zax tushishi, shudring, qirov tushishi natijasida qo'ylarda o'tkir intratoksemiya, oshqozon ichak funksiyasini buzilishi, kuchli entrit, dezinteriya holatlarida qorin bo'shlig'ida suv yig'adi. Qorin bo'shlig'i hamda ingichka ichaklar yallig'lanish holatida Dastin preparati. Sizlarga qarating-da bu kasallikni nimasi? Mahalliy nomi bizlarda uchma deyiladi. O'sha kasallikdi. To'g'ri, o'zi bir xillikdan chiqadi, u kasallikni davolab bo'lmaydi yoki boshqa narsa bo'lmaydi. To'g'ri, organizmga kirgandan keyin to'g'ri aktivlashgunigacha antibiotik va immunostimulyatorlarni inyeksiya qilib turgan holda qolgan o'sha pagalovya deydi ruschasiga o'zi. O'shalarni o'sha qoramol bo'ladi, qo'yib bo'ladi. O'shalarni o'limini to'xtatsa bo'lar ekan. Hech kun qildingiz aka? Qanaqa antibiotik? Tilazin gruppa, makrolitik gruppa antibiotik? Bularga o'sha Vapkortin firmani Tilavap antibiotiki. Tilavap antibiotik hamda Dastin immunomodulyator ikkalasini birgalikda kunora 5 marta qo'llanildi. Kunora qilib. Necha mililitr? Mana shunaqa qo'yganda bo'ladigan bo'lsa, maksimalni 4 mililitr. Nimadan? Tilavapdan. Tilavapdan ham, Dastindan ham. Maksimum 4 mililitr. Mana
ko'pchilik so'raydi, dozas qanaqa bo'ladi, qayerga inyeksiya qilamiz dedi. Muskulinga 4 ml eng katta dozada. Bo'lmasa 2 ml da o'sha gavdasiga qarab 4 ml qilib turib, samaradorlikka erishsangiz bo'lar ekan aziz auditoriya. Endi xo'p, mana sizga yana bitta taklifim bor. Mana o'zimda ham misol qarab yuradigan sut xo'jaliklarim bor. Mana bunaqa katta komplekslar bilan uncha ishlamayman. Mayda-mayda 20 ta, 30 ta sigir boqadigan komplekslarim bor. O'shalarni nimasiga biriga mana bu narsani berganman. Men o'tgan videolarimda ham juda ko'p aytganman. Immunomak dori vositasi haqida gapirib o'tib ketganman. Sizni bundan hali uncha xabaringiz yo'q menimcha bu dorimizdan. Bu tuz tarkibida antibiotik, vitamin, stimulator va yana ikki xil ishlab chiqaruvchi tomonidan sir saqlanadigan ingredient bor, o'sha immunitetni kuchaytirib berib, eng qiziq joyini qarang. Brutsilyoz, tuberkulyoz va shunga o'xshash surunkali kasalliklarni organizmdan chiqarishga yordam beradi. Bitta qiziq joyi, mana o'zimni klientim telefon qilyapti. Aka deyapti, aro tuzdan bering deyapti. U nima qilasiz? Uni bir yilda bir marta, bir oy davomida yedirib turish kerak dedim-da. Ikki marta olganda, uchinchi marta so'rayapti. Nimaga desam ekan, mollarimning sutini sifati pasayib ketdi, uni bermay qo'ysinlar deyapti. Tushunyapsizmi? Ber deyapti. Narx diqqatdan uncha qimmat narsa emas. Hozir masalan bitta molda olib borib davolaydigan bo'lsangiz agar shamollaydimi, tuyoq bo'ladimi, matka bo'ladimi, bachadonda surunkali qochmayotgan mollar ham mana shu narsani bir oy davomida o'zi yesa agar, o'zi menimcha sekin-sekin borib veterinarga ishon qolmasa kerak. Asta-sekinlik bilan qochmayotgan bachadonlarni, tuxumdonlarni disfunksiyaga uchrashini yo'qotib beradigan dori vositasi hisoblanadi. Men bu narsani nima uchun uveren aytayapman? Qarang, bachadonni palpatsiya qilayotganda subinvolyutsiyaga uchraydi, pastga tushib qoladi yoki kengayib qoladi, stimulyatsiyasi bo'lmaydi. Buni yedirdim, spetsialni yesilin. Men uni 3 kunda o'ziga qaytarishga aqlim yetadi, u narsani ukol dozasini qilib, misol stimulyatorlarni qilib, vitamin, surfagon, shunga o'xshash utiratonlarni qilib, o'ziga 2 kun 3 kunda qaytarib joyiga keltira olaman. Lekin men shu narsani qo'lladim-ku 20 kundan keyin, 25 kundan keyin borib palpatsiya qilsam, bachadonlar hammasi joyiga kelib qolgan o'zi avtomatik tarzda. Men sizga tavsiya etib qolaman, mana shu xo'jalikda misol eksperiment uchun 5 ta donni sigirga mana shu narsani kuniga 30 gram yedirsangiz bo'ldi sigirga. Bitta qo'y boshiga mana shunaqa qo'y bo'ladigan bo'lsa, 5 gram yetib ortadi. Mana shunaqa qo'y bo'ladigan bo'lsa, oddiy qilib tushuntirganda 1 gram 10 kilo qo'y besiga buni yo'q. Tushunarli. Yedirib ko'rasiz, natijasini aytasiz, surunkali kasalliklar batamom yo'qoladi organizmdan, chiqib ketadi. Juda og'ir bo'ladigan bo'lsa kasallik, bitta kursi 1 kilosi tugagandan keyin yana 10 kun 15 kun berish tavsiya etiladi o'zi. Aslida lekin bitta pachkasi yetib ortadi bitta sigirga. Bu immunomakni boshqa dori qo'shimchalari bilan o'zaro ta'siri yo'q. Yo'q. Siz unga antibiotik qilasizmi, multivitamin injeksiya qilasizmi? Hech qanaqa bu boshqa dorilarni kesmaydi ham. Boshqa dorilar esa buni ham kesmaydi. Bu o'zini alohida ichkarida ishi bor. Makrofaglarni kuchaytiradi. Demak, sigirlarda surunkali mastit yoki qonli mastit, yiringli mastit. Ana shular endometrit holatlarida dastim hamda antibiotik qo'llanilgan paytda buni ham ozuqasiga qo'shib bemalol qo'llasa bo'ladi. Bemalol bersiz bo'ladi. Yana bitta varianti bor. Fermer akalarimizga endi hammani ham qo'ldan ukol qilish demaydi, injeksiya qilish. Dastimni quruq variant. Buni ham ko'rganmidingiz yo'qmi? Buni bir video chiqarganingizda ko'radi. Endi mana Masvey ishlab chiqarishga chiqarildi bu narsa. Immunofor dori vositasi, mana shu qo'lingizdagi Dastim preparatini buni qonga jo'natsak, buni konsentratsiyasi tez chiqadi organizmga, tez erilishiladi. Buni esa mayda-mayda beradigan bo'lsangiz agar. Qancha bo'ldi? Bizda plus minus 1 oy bo'ldi. Umid Rashidovni xo'jaligiga borgandim Surxondaryoga. Mana shu immunoforni Alisher aka menga aytmasdan bir qarab jo'natgan ekanlar, menga bermagan ekanlar. Mana ham bolalarim bor edi, lekin bir qarabga jo'natgan ekanlar. Bir oyda 20 kun yedirib turib, Surxondaryo bilasiz, Vodiy Toshkentdan oldin boshlanadi dermatit kasalligi. Achak bo'lib yotuvdi. O'sha achakning ichiga kirib turib bu bola bozorlarga boradi, xo'jaliklarga boradi, veterinarlar bilan kasalliklarni siyonga qilib turib, o'sha nosog'lom xo'jalikka kirib turib, mana shu narsani berib, xo'jalikka 9 tami 10 tami olib boraydi. Aka birontasi kasal bo'lmagan bo'ldi. Immunitetni me'yorda ushlab turibdi. Narxi ham unaqa qimmat bo'lmasa kerak. Narxi ham unaqa qimmat emas. Endi men narx borasida aptekadagi sotiladigan narxiga javob bera olmayman. Mana bu dorining taxminiy narxi aptekada
70 bin, 80 bin şu atrofida bo'ladi. Endi kim qancha natsenka sotadi? Bu birinchi misol firmadan aptekaga boradi, aptekadan mayda aptekalarga boradi. Shunaqa bo'lib narx taqsimlanadi. Buni hozir sizni oldingizga eski qadoqda olib kelganmiz. Buni xudo xolasa 10 kun 15 kundan keyin yangi upakovkalarda mana bundan ham baquvvat upakovkalarda chiqadi. Endi buni savol tovarni vedi nimamiz? Doriga ni soatsvetsuyishi, lekin buni muhim narsasi ichidagi narsa gapirsa bo'ldi, uni upakovkasi. Lekin hozirgi o'sha zamon talabi buni ham upakovkasi 10 kundan keyin xudo xolasa yangilanadi, massaviy proizvodstvoga chiqariladi immunolog dori vositasi. Mana shu narsani berib ko'rasiz, ukol qila olmayotganlarga mana buni tavsiya etasiz, olib ishlatinglar deb. O'zingiz bo'lsa o'sha dastimga sodiq qolib ishlatib İmmuno parazitlarni ham xudo xolasa mana bitta ko'rsatib o'tinglar, operator akamizdan so'rab qolamiz. Qo'zilarimiz bor-ku, 21 kunlik bo'ladi-ku uje. Xo'p. Vozirsiz 21 kunlik bo'lsa, mana shu immuno parazitdan dori vositasini olasiz. Endi to'g'ri qo'ziga 01 tortish sal azob. 02 mana operatorimizdan so'rab qolamiz. 02 03 ml'dan tortib turib, bo'yin muskiliga mayda o'sha 2 gramlik igdani o'zini shpritsli ignasida inyeksiya qilib chiqsangiz, aka 2 marta, maksimum 3 marta inyeksiya qilingda. Mana shu umuman xo'jaligingizda senoroz kasalligi chiqmaydi. Xudo xolasa. Ne to'lki maydalariga, kattalariga qiling, yil davomida parazitdan saqlaydi. Yil davomida. Parazit degan narsani unutasiz hayvonda. Demak bu immuno parazitdan ishlagandan keyin ivermektin, klozantel, yo'q, ularga ish qolmasa ekan. Faqat yedinsini bosadigan narsa hayvoningizda bit buriga kana chaqishi mumkin. Chunki o'sha teridagi kanallarni ham teri ostida yuradiganini ham immunoparazitdan o'ldirib oladi. Buni o'zi emas, o'sha makrofaglarga buyruq beradi. Makrofaglar borib, ularni xitin qobig'ini yeb, yemirib, o'sha yerda nobud qilish xususiyatiga ega bo'ladi immunoparazitdan dori vositasi. Agar buni o'sha aytganimdek to'g'ri grafikda erinmasdan, mana shu qo'ylaringiz 4 marta, 5 marta emlaysizmi buni har haftada? Ha. To'q, mana o'zi qish boshlanguncha bo'ladi-da o'sha narsa 4 martasi. 8 kunmi deyye Allah. 21 kun içi de böyledi. Bana bugün klasiz, bir haftadan ki, yana bir hafta, yana bir hafta. 21 kunda 4 martta yemleysiniz. Şimdi şu cahide soru o gelme yaksı, koylarda boğaz kısırlık halat ki kanaka kararlar. Hiç kanaka kararlamaydı. Fakat uçlu etkinde ihtiyat böyle, uçlu balasını düşürüp koymasalar böyle. Unaka taraftan çeklov yok. Bu doğrularga boğaz kısırlık degen davur yok. Demek... Ve doğrunu ben size sol köptü mü ne bu? Anca mol, mol koydu bazısı. Toza iginlerini sançıp koygan halatı doğrusunu tortup olup, qolganini akkuratni xolazilnikni sharoitda saqlasak, bemalol turadi, aynimaydi doğru. Faqat kir igna tiqish kerak emas. Bunga ham dastimga ham. Toza joyda toza saqlansa agar, havo ham uje salqinlashib qoldi, o'zingizda veterinar sumkangizda ham yuraveradi. Faqat yedinsizni prozba talab, o'sha toza ignani sanchib, injeksiya qilsangiz agar bemalol bo'ladi, doğru buzilmaydi. Bu haqida ham ko'pchilik so'raydi, dorini qolganini nima qilamiz? Qanaqa qilamiz? Ekonomikasi jihatdan bitta dorini oldingiz, xo'jaligingizda 4 ta qo'yingiz bor, bir haftada bir marta emlaysiz, o'sha 4 martaga 3 martaga sizga bemalol yetadi misol 10 ml dori. Siz bemalol u narsani qo'llab turib, saqlab xolajilikka ishlataverasiz. Ishlaydi dori. İşte o'sha yengil cho'kmasi bor, aralashtirilgan holatda bemalol qo'llasa bo'ladi. Mana ham kecha yana bitta yangi tenoroz boshlangan pozichaga injeksiya qildim. Yarım gram. Bunaqa paytda men uje dozani 2 barobar, 3 barobar ko'paytiraman. O'zim u instruktsiya bergan odamga qaramayman. O'zim ko'paytirib, natijaga erishganman aka. Tajribaga asoslangan. Birinchisi uchun qo'yni oyoqqa turg'izgan immunoparazitdan dori vositasi. Uje men qilgan, men uje qo'yga, qo'ziga safarda bo'lib turib, yolg'on gapirishni yomon ko'raman. Safarda bo'lib turib, safarga chiqib ketganman. U paytda shaharda shogirdlarim yo'q edi, yoz payti edi. Yozda bilasiz, studentlar ketadi hammasi. O'zim ishongan shogirdlarim yo'q edi, borib injeksiya qiladigan odam yo'q edi va shu immunoparazitdan dori vositasi hali aptekalarga tarqamaganligi uchun u qo'ydi ish qolib ketdi, ikkita injeksiyani olib egasi nima qila olmay, sabri chida olmay bir o'rtada bo'ladi-da holat. O'zini tashab qo'yadigan holati bo'ladi, qo'rqib so'yib yuborgan egasi. Harom bo'lib qolmasin deb. Lekin bitta injeksiyani o'zidan keyin dastim bilan kalsiz kombinatsiya qilgandan keyin oyoqqa turib ketgan qo'zi. Yolg'on gapirishni yomon ko'raman, lekin bundan keyin Siddiqov Baxtiyor aka bor. Veterinariya rasmiy kanalini yurgizadi. Yana bitta ikkita odamlar bor o'sha ilmiy jihatdan ishlayapti o'zimizni institutda ham Taylog'dagi o'zimizda nima bor o'zining instituti bor veterinariya ilmiy instituti bor UZVT deyiladi o'sha yerda ham ish olib borishyapti bitta joyda men eshitdim Toshkentda o'zida bitta odam aytishimni aytish bo'yicha 10 ta qo'ziga qilgan 7 tasini saqlab qo'ygan da 7 tasini saqlagan bu uje bu dorini ishlash yangilik emas lekin birinchi qo'llagan qo'yimda egasi so'yib afsuski uni ham aytib o'tishman. Yolg'on gapirishni yomon ko'raman. Lekin oyoqqa turg'izdi. Qolgan natijalar yaqinda xudo xolasa o'sha veterinariya rasmiy kanalini yurgizadigan Siddiqov Baxtiyor
takabburlar nimada o'zimizda Samarqanddagi universitetda dars beradi. U odam o'sha fakt bilan, protokollari bilan qilib chiqyapti ko'zida. Ikkita, bitta og'ir, bitta yengilligi qilgan, og'iri sal o'ngardi deyapdi. Yengil ikki marta o'sha tuzatib yordim deyapdi. Egasi o'sha qaytarib menga sotdi deyarmish ko'zini. Qarang, rahmatlarga hozir Dastim bu menga hozircha yangilik emas. Buni ishlatganim ancha bo'ldi. Foydasini ko'rdik. Immunoparazitan mana vositasini Xudo xolos mana qo'ylarda qo'llab, samarasini, natijasini yana sizga jo'natib yoki kesalaringiz yana bir holatlarda ko'rib. Demak, bu hozir gapingizdan tushunishimcha immunoparazitan preparatni qo'llagandan so'ng Dastim ham muskul orasiga yuborib, ikkalasi birgalikda ishlatsa bo'ladi. Bemalol. Faqat ikkalasini alohida shpritsda tortasiz. Bittasi ishqorit nima sifat, bittasi nima kislotalik muhit bo'lganligi uchun bir-birini shpritsning ichida neytrallab qo'yishi mumkin. O'shuning uchun alohida igna shprits bilan ishlatsangiz agar maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu joylarni ham aytib o'tganingiz yaxshi-da, sizga negativlar yoziladi-ku, bitta shpritsdan to'rtta dori qilasanmi? Endi uni kombinatsiyasini o'zim bilaman. Uni qilib ko'rganman, uni menga ularni aql o'rgatishi ham shart emas. Xolosa 10 xil dorini birdan qilaman, chunki paryatkasini bilaman, bitta joyida sizga o'sha veterinarlar ham tomosha qiladi bu narsani, qaranglar. Noshpa tortgandan keyin shpritsga, noshpa tortgandan keyin diklofenak tortib bo'lmaydi. Oqarib sutga o'xshab qoladi. Yo, diklofenakdan keyin noshpa, yo, noshpadan keyin diklofenak. Masalan, yoki deksametazon. Mana shunaqa nyanslari bor. Dorini ketma-ketligini, bir-birini shpritsning ichida kuchini kesmasligini bilsangiz agar, sizga u narsa muammo tug'dirmaydi. Shpritsning ichida reaksiya ketmayaptimi? Dorini birini ketgandan tortgandan keyin ikkinchisi bo'ldi. Klozandeldan keyin multivitaminni tortib ko'ringda nima bo'ladi? Rangi shunda tuxumni palag'dasiga o'xshab qoladi. Mana shunaqa jihatlariga e'tibor berib ishlasagiz, shpritsga dori tortishdi. Uning uchun bu qo'shimcha ma'lumotni qilib ketganingiz, men o'zim so'raganim. O'zi inyeksiya qilishni biladigan chorvadorlar yoki mahalliy aholidan nimalar shu tomonlarga e'tibor bersin degan jihatda. Mana shu jihatda agar Dastim bilan immunoparazitni birga qo'llamoqchi bo'lsangiz, agar alohida shprits ishlatishni taklif etaman, chunki bir ishqoriy, bir kislotali muhitda tayyorlangan dori vositalari hisoblanadi. Chunki shpritsni bir-birini neytrallab qo'yadigan bo'lsa, ertaga dorining effekti ko'rilmaydi. Keyin ana maqolda aytishimga to'g'ri keladi, salbiyatli. Hozir aytolmayman bu yerda. Bizdan bilmaydi, boshqadan o'pkalanadi deydi-ku. Ana shunaqa bo'lib qolishi mumkin aka. Siz bilan tanishganimdan juda xursandman aka. Telefonda gaplashuvdik. Ich kelaman dedim. O'zimni ham Samarqandda ozgina muammolarim chiqib qolgandi, oilaviy, boshqa, xudo xohlamasdan qutuldik. Ana yana xudo xolosa poyezdkalar. Alloh nasib qilgan ekan, bugungi ko'rishni ko'rganingizdan keyin bizlarni Xudo xolosa Qoraqalpog'iston, Xorazm viloyatlarida, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida kutib qolasizlar. Videoroliklarimiz chiqadi, istoriyalarda, boshqa joylarda Xudo xolosa joylab ketamiz. Abduvahob akamning nomerlarini yana bir marta yozib qoldiramiz. Mana shu territoriyadan bo'lsalaringizga iltimos telefon qilinglar. Bu odam ham ishlaydi. Endi har xil joydan telefon bo'ladi-da, to'g'ri, odamning vaqtini olishadi boshqa. Men-ku ko'nikib ketdim. Endi sizni ham hozir nomeringizni qo'yganimdan keyin birdan hozir iltimos qilib o'tib ketaman. O'zingizga yaqin tumanlar bo'lsa agar telefon qilib bemalol misol ish bo'lsa agar o'zlarini chaqirib turib ko'rsatib hayvonlaringizni davolatishlaringiz mumkin bo'ladi. Tilamayman qoldi. Operatsiya, ruminotomiya, kesri va tuyoq muammolari, bemalol bachadon muammolari o'zi asbob ketgan ekanmiz. Bu qarasa bemalol chaqirib ishlaringizni ko'rib o'zlaringiz obidiyatsiya qilsangiz bo'ladi. Aka, sizga katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Allohga e'tibor uchun. Buni qo'llab ko'rib, o'zingizni xo'jaligingizda, uyingizda molingiz bor-ku? Mana shunda yemiga yedirib ko'ring. Buni dozirovkasini oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, bitta bakalashkani, kolani qapog'ida bir mahalga beriladi. Agar ja uyida tarozisi bo'lmasa, bu yerda grammlarda ko'rsatilgan bitta kolani bakalashkasini qapog'ida bir qapoqcha beradi bir kunda, bir mahal o'shancha yesa bo'ldi bitta qoramol. Demak, hozir bo'yi o'sha Umid Rashidov xonadoniga tashrif buyurdik deb aytdilaringiz. Aytishingiz bo'yicha hozirgi kunda odamlarga azob berayotgan nodularni dermatit kasalligida doktor topolmasdan mollarim daladaydi, uchastka doktoriga kelib ketibdi. Nima qilsam? Nodularni dermatitga mollarim emlata olmay qoldim. Bitta molni hozir lecheniyasiga o'rtacha hisobda 800 ming 900 ming rasxod ketyapti. Xizmat haqqi olinyapti. Xizmat haqqi preparatlari bilan. Demak, eng oddiy holatda immunoforni men endi mollarimga ishlatib, o'zingiz berib ko'ringlar qanaqa effekt beradi. O'zingiz berib ko'ring, o'zingiz ko'rasiz. Bo'ldi. Aka, Xudo xolosa, yo'q, ko'rishib. Mana telefonda aloqalashib gaplashib turamiz. Xudo xolosa. E'tiboringiz uchun rahmat. Bilmayman, juda ko'p gapirib yubordim bu safargi videoda. Erinmasdan suhbat qizib bo'ldi. Erinmasdan tomosha qilasizlar degan umiddaman.